Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi videomizda asosan Yandex Marketda 2026-yilda qanaqa o'zgarishlar kutyapti va hozirgi holati bo'yicha gaplashib o'tamiz. Undan oldin o'zimni tanishtirib o'tadigan bo'lsam, ko'pchilik biladi, ismim Muhammad. Marketplace sohasida 2 yillik tajriba va 4 milliard so'mdan oshiq aylanmaga ega mutaxassis hisoblanaman. Marketplace'da savdo qilishda faqat bitta ko'z bilan qarashadi. Ya'ni bu deganda hozir Uzun Market yetarli, Uzun Market bilan savdo qilsak bo'ladi yoki Yandex Marketda hozir xaridorlar kam, o'shaning uchun savdo qilib bo'lmaydi degan tushunchalar bor. Albatta bu narsa noto'g'ri. Sababi bunda o'ylab qaraydigan bo'lsak, Uzun Marketni boshida kirib kelishi ham shunaqa bo'lgan. Ya'ni ko'pchilik ishonmagan bunga, savdo bo'ladimi, yo'qmi, onlayn savdo qanaqa degan tushunchalar bilan mana hozir ko'rib turibsizlar, Uzun Market yaxshigina urganga chiqib oldi. Endi ularga qo'shimcha tarzda Yandex Market, ya'ni bu Rossiya Marketplace ham albatta bozorga kirib keldi. Bu O'zbekistondagi e-commercening bo'shligidan, ya'ni bu degani bizda elektron tijorat bozorini bo'shligidan yaqqol tushunishimiz mumkin. Ya'ni 2026-yilda Yandex Market rivojlanish arafasida turibdi. Ya'ni buni hozir ham ko'rishimiz mumkin. Hozirda Uzun Marketga konkurent sifatida juda ham jadal rivojlanib boryapti. Ya'ni bu yerda marketing sistemalari juda kuchli. Yandex Market kirishi bilan sirazi hamma platformalarda, ya'ni Yandexga tegishli bo'lgan hamma ilovalarda mahsulotlarni reklama qilishni boshladi. Albatta bu qonunli holat, ya'ni ko'pchilik Yandex Marketdan foydalanishadi. Birinchi navbatda o'sha Yandex deganda Yandex Go, ya'ni taksi ilovasi tushuniladi albatta. Taksi ilovasidan keyin bu yerda mana ob-havo, Yandex brauzerlari va undan tashqari albatta bizda ovqat zakaz qilish sistemalari ham bor. O'shani hisobiga Yandex Marketga qo'yilgan mahsulotlar hamma platformalarda, ya'ni Yandexga tegishli bo'lgan platformalarda o'zingizning mahsulotlaringizni bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu ham albatta bizning sotuvlarimizni oshirishda va xaridorlarni jalb qilishda juda katta ahamiyatga ega. Yandex Market bu yerda katta ekosistemaga ega. O'zini o'sha yuqorida aytib o'tganimizdek, taksisi, ovqat yetkazib berishi, muzika, kinosi, ya'ni bu yerda asosan xaridorlar ishonchini qozonib bo'lgan. O'shaning hisobiga Yandex Marketga ishonch kuchli hisoblanadi. Yandex Market marketinglarida hozirda sotuvchilar kiradigan bo'lsa, sotuvchilarni qo'llab-quvvatlagan holatda sotuvlarni oshirishda juda katta yordam berib o'tyapti. Agar biz hozir kiradigan bo'lsak, kam xarajat, kam reklama budjetidan ajratgan holatda sotuvlarni oshirishimiz mumkin bo'ladi. Keyinchalik albatta bu narsa qiyinlashishi mumkin. Ya'ni bu yerda sotuvchilarni jalb qilgani hisobiga keyin reklama narxlari ko'tarilishi mumkin bu yerda albatta va undan tashqari sotuv algoritmiga tushish ham qiyin bo'lib qoladi. O'shaning uchun hozir kiradigan bo'lsak, bizda algoritmga tushishimiz oson va mahsulotimizni reklama qilish arzonlashgan holatda bemalol sotuvlarimizni oshirsak bo'ladi. Ya'ni bu yerda Yandex Market marketinglariga misol qiladigan bo'lsak, albatta Yandex Marketda mana 11 aksiyasida yaqinda bo'lib o'tganda juda shunaqa holat kuzatdik. Bu yerda bizda Uzun Marketda asosan o'sish darajasi oldingiga nisbatan sal kamroq bo'ldi. Ya'ni bu yerda Uzun Marketda o'rtacha kuniga 16 milliard so'mdan oshiq savdo bo'ladi, lekin 11da kutuv boshqacha edi va bu o'zini qisman oqlamadi albatta. Ya'ni 11 aksiyasida 20 milliard so'mdan oshiq bo'lgan savdo bo'ldi bir kunning o'zida, lekin Yandex Marketda karra-karraga oshdi. Ya'ni bu yerda Yandex Market bilan Uzun Market nima qildi? Uzun Market asosan kart orqali buyurtma qilganligi 50% dan yuqori bo'lgan chegirmalarni taqdim etdi. Lekin 11 aksiyasida ko'pchilikda kartalar yo'q edi. Lekin Yandex Market marketing juda kuchli qilgan holatda 6 oyga foizsiz bo'lib to'lashga mahsulotlarni berib yubordi. Albatta Marketplace'da shunaqa tushuncha asosan ko'pchilik bo'lib to'lashga odatlangan hisobiga va qulay bo'lgan hisobiga hozirgi kunda onlayn savdo juda ham rivojlanib boryapti, ya'ni onlayn tijorat. O'shaning uchun Yandex Market bu yerda qanaqa qildi? Ya'ni hamma mahsulotlarni deyarli 6 oyga foizsiz bo'lib to'lashga xaridorlarga taqdim etdi. Va bu albatta xaridorlarga ma'qul keldi va mahsulotlar va sotuvlarni oshirishda juda katta yordam berib o'tdi. Ya'ni bizning o'zimizni misolda aytadigan bo'lsak, Uzun Marketga qaraganda o'sha kuni Yandex Marketda sotuvlarimiz juda yuqori bo'ldi. Bu ham albatta marketing hisobidan Yandex Market oldiroq ekanligini, ya'ni ustunroq ekanligini yaqqol misol qilib tushunishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda mana Yandex va Uzun Market bo'lgani hisobiga bu yerda konkurent juda kuchli hisoblanyapti. Ya'ni aytmoqchimanki, bir-biridan o'tish uchun va sotuvchilarni jalb qilish uchun juda katta harakatlar bo'lyapti. Misol qilib aytadigan bo'lsam, Uzun Market ko'pchilik biladi, FBO, FBS sistemasida ish olib borar edi. Yandex Market kirib kelgandan keyin DBS sistemasini ham ishga tushirdi. Ya'ni DBS sistemasida siz xaridorga o'zingiz mahsulotlarni yetkazib berishingiz kerak. Lekin o'zi aslida buni o'ylab qaraydigan bo'lsak, bu narsaga Yandex Marketning potensiali yetardi. Ya'ni nima demoqchiman? Yandex Marketning o'zini kuryerlari bor, taksilari bor, deyarli hamma viloyatda Yandex Go taksilaridan foydalanishadi. Bu orqali albatta Yandex Market ham bemalol mahsulotlarni bir kunda emas, balki bir soat ichida ham yetkazib berish imkoniyatiga ega.
Lekin Yandex.Market emas, Uzun.Market DBS sistemasini birinchilardan ishga tushirdi. Va undan tashqari yana bitta misol qilib aytishim mumkin, yaqinda Uzun.Marketda kurerlar orqali, ya'ni o'sha ovqat yetkazib beradigan kurerlar orqali mahsulotlarni yetkazib berishni ham test rejimida ishga tushirishdi. Lekin bu narsani o'zi aslida Yandex.Market ishga tushirish kerak edi. Potensial yetarli Yandex.Marketda bu bo'yicha, lekin Uzun birinchilardan bajarishni ma'qul ko'rdi. Ya'ni bu degani ko'rib turibmizki, konkurent bir-biridan o'tishga harakat qilishyapti, ya'ni bu yerda raqobat juda jadal rivojlanyapti. Albatta bu biz sotuvchilarga juda katta yordam beradi. Sababi marketplace'lar sotuvchilarni jalb qilish hisobiga savdolar qilishadi, ya'ni daromad qilishadi. O'shaning uchun hamma marketplace, ya'ni Uzun va Yandex.Market ham sotuvchilarni ushlab qolishga va sotuvchilarni jalb qilishga juda katta harakat davom etyapti. Va bu 2026-yilda yana ham jadal rivojlanishi kutilyapti. Nimaga deydigan bo'lsak, marketplace'larda, ya'ni onlayn savdo yildan yilga oshib boryapti. Bu bizga ya'ni sotuvchilarga juda katta imkoniyatlarni taqdim etadi. Ya'ni biz bitta planshetkada emas, balki Uzun va Yandexda ham, ya'ni ikkita platformada ham biz sotuvlarni amalga oshirishimiz mumkinligini yaqqol ko'rsatyapti. Mana Yandex.Market ham hozirgi kunda mahsulotlarni 1 soat ichida ham yetkazib berishi test rejimida ishga tushiryapti. Raqobat bor joyda albatta o'sish bo'ladi. O'shaning hisobiga ham marketplace'da qo'shimcha funksiyalar, qo'shimcha imkoniyatlar, xaridorlar uchun, sotuvchilar uchun imkoniyatlar juda ham ko'payish ehtimoli yuqori. Nima uchun biz marketplace'da savdo qilishimiz kerak? Mana 2026-yilda asosan marketplace'larda savdo qilish uchun juda muhim vaqtlardan biri. Sababi hozirda mana Yandex.Marketda qaraydigan bo'lsak, konkurentlar past va assortiment soni juda ham kam hisoblanadi. O'shaning uchun hozir bozor bo'shligida kirib qolishimiz kerak. Mana hozirgi kunda Uzun.Marketda top sotuvchilar qatorida yaxshi bilimga ega emas, birinchi kirganlar ko'proq top sotuvchilar qatorida turibdi. Ya'ni bozor bo'shligida kirib olgan holatda o'zini o'rnini egallab, hozirda top sotuvchilar qatorida turishibdi. Albatta biz ham Yandex.Marketga birinchilar qatorida kiradigan bo'lsak va albatta o'z savdolarimizni qiladigan bo'lsak va o'z brendimizni yaratgan holatda o'z o'rnimizni topadigan bo'lsak, keyinchalik, ya'ni 2026-yilda o'zida ham biz bemalol top sotuvchilar qatorida turishimiz mumkin. 2026-yilga kelib ikki xil gap aytiladi sotuvchilar orasida. Ya'ni bu yerda birinchi aytish mumkin, yaxshi bo'ldi vaqtida kirganimiz va yaxshi savdolar qilganimiz. Ikkinchisi aytish mumkin, ya'ni siz o'sha paytda kirsam bo'lardi savdoga. Bu narsa ko'p odamlarda uchraydi, ya'ni Uzun.Marketda ham shunaqa holat bo'lgan. Ikkinchi gap foydasi yo'q albatta, sababi o'sha paytda kirganlar o'sha yaxshi sotuvlarga erishadi. Xuddi Uzun.Marketga o'xshab. O'shaning uchun maslahatim albatta bizni Yandex.Market, ya'ni o'sha ekosistema bozori jadal rivojlanayotganda yangi marketplace'da yangi sistema, yangi qonunlar, yangi algoritm va albatta marketplace'ni qo'llab-quvvatlashi bilan biz marketplace, ya'ni Yandex.Go'da tezroq savdolarni boshlaganimiz ma'qul hisoblanadi. To'g'ri, ko'pchilik o'ylashi mumkin, nimaga Yandex.Market hozirda eksport qilish imkoniyati yo'q. Ya'ni hozir Yandex.Market bozorni tahlil qilish va albatta o'sha O'zbekistondagi ekosistemaga moslashguncha hozircha faqat O'zbekiston hududida ishlayapti. Va keyinchalik albatta Rossiya hududiga ham chiqish ehtimoli juda yuqori. Va yana bir qiziqarli holat 2026-yilda xudo xolisi kutilyapti. Ya'ni o'sha Yandexga tegishli bo'lgan hamma platformalarda bemalol siz mahsulotingizni yana ham pulli targ'ib qilish orqali ko'proq sotuvlar amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Bu ham juda katta yutuqlarimizdan bittasi bo'ladi. Chunki mana Yandexga tegishli izlagan dasturlari va undan tashqari boshqa Yandexga tegishli bo'lgan o'sha hisob-kitoblarimizni, mahsulotlarimizni savdosini oshirishda, analitika qilishlarimizni va tahlil qilishlarimiz uchun albatta platformalari bor. U faqat Rossiya davlatida ishlayapti va albatta buni O'zbekistonda ham ishlatadigan bo'lsa, bizlarni savdo qilishimiz va raqamlarda savdolarimizni ko'rib turish imkoniyatimiz yana ham kengayadi. Sababi ko'pchilik marketplace'da savdo qilishda shunaqa tushuncha bor. Oborot qildim 100 million, 200 million, 300 million deydi, lekin foyda haqida ko'pchilik gapirmaydi. Ya'ni qo'pol qilib aytganda, ko'pchilik foydasini bilmaydi. O'shaning uchun albatta bu narsani biz tahlil qilgan holatda Uzunda ham, Yandexda ham foydali bo'lgan instrumentlardan foydalanib, biz foydamizni to'g'ri hisob-kitob qilishimiz kerak. Va bunga Yandex.Market Uzunga nisbatan yana ham ko'proq imkoniyatlar beradi. Aniq va o'sha tiyinma-tiyin deydimi? O'sha narsalarga ahamiyat bergan holatda hisobotlarimizni va savdo summalarimiz, foydalarimizni bizga ko'rsatib beradi. Shuning uchun Yandex.Marketni e'tiborsiz qoldirish bu platformani rad etish emas, balki kelajakni kechiktirish hisoblanadi. Albatta bozorda shunaqa qonun bor, bozor kechikkanlarni yoqtirmaydi. Albatta o'shaning uchun biz hozir vaqtida sotuvchilarni qo'llab-quvvatlayotganda albatta kirib olishimiz kerak bo'ladi. Ko'pchilik sotuvchilar shuni tushunmaydi, ya'ni daromadni mahsulot olib keladi deb o'ylaydi, lekin
daromadni mahsulot emas, tizim olib keladi. Siz bu yerda qaysi yo'nalishda biz sotuv qilishimiz mumkin, qaysi kal so'zda bizga trafik olib kelib beradi va vizual ko'proq ishlayapti va qaysi narx oralig'ida biz mahsulotni sotishimiz mumkin. Bularning hammasi albatta tajribalar asosida va vaqt oralig'ida yig'ilgan bilimlardan iborat. Hozir Yandex.Market shu etapda turibdi, ya'ni bozor bo'shligi, sotuvchilar kamligi va albatta algoritm va sistema sizga ishlayotgani biz yangi kirayotgan sotuvchilarga albatta juda katta imkoniyatlardan bittasi hisoblanadi. Bugun Yandex.Marketga kirish uchun bizga katta sklad yoki katta jamoa yoki o'zi katta mablag' shart emas. Albatta bizga kerak bo'ladigan tushuncha bu sxema va tizimli yondashuv hisoblanadi. Qolgan hammasi vaqt davomida tajribalar orqali o'rganiladi. Sotuvchi nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, eng qimmat resurs bu e'tibor hisoblanadi va e'tibor qayerda ko'p bo'ladigan bo'lsa, pul ham o'sha joyda bo'ladi. Ya'ni bu narsa Yandex.Marketda rivojlanib bo'lgan. Ya'ni Yandex.Marketga ishonch juda yuqori hisoblanadi va odamlarni ko'proq o'ziga o'rgatib bo'lgan. Ya'ni o'sha Yandex.Go taksi ilovalari va ovqat yetkazib berish orqali. Bularga misol bo'lishi mumkin. 2026-yilga kelib, albatta marketplace sohasidagi sotuvchilar albatta ikki turga bo'linadi. Bu birinchi toifadagi sotuvchilar bitta platformaga tayangan holatda savdo qilayotgan, ikkinchi toifadagi sotuvchilar albatta bir qancha platformalarda savdo qilayotganlarga bo'linadi. Ya'ni bu yerdan ko'rinib turibdiki, albatta ikkinchi toifadagi savdo qilayotgan sotuvchilar albatta bu yerda bitta marketplace ga tayangan holatda emas, balki bir nechta marketplace orqali savdo qilishlari mumkin va ular algoritm o'zgarishidan va bu yerdagi tizim o'zgarishidan qo'rqishmaydi. Chunki ular tizimni tushunadi, algoritmni o'qiy oladi va trafik qayerda bo'lsa, ular o'sha yerga chiqishga harakat qilishadi. Marketplace'da eng qimmat narsa bu tajriba hisoblanadi. Tajriba pul bilan emas, vaqt bilan to'lanadi. Kim bugun kiradigan bo'lsa, albatta 2026-yilda kam xatolar bilan boshlaydi. 2026-yilda kiradiganlar o'sha xatolarni hammasini boshidan o'tkazishiga to'g'ri keladi. Biz aynan shuning uchun Yandex.Marketda savdoni noldan o'rgatamiz. Ya'ni bu yerda platformaning qanaqa ishlashi, mahsulotlarni qanaqa to'g'ri joylashtirishimiz, marketing sistemalar tuzgan holatda savdolarimizni oshirgungacha bo'lgan holatlarni noldan o'rgatib o'tamiz. Qolgan qarorni siz qabul qilasiz. 2026-yil baribir kelyapti. Albatta bitta savol, siz 2026-yilga tayyormisiz yoki yo'q? Agar siz ham Yandex.Marketda 2026-yilda xatolasiz, yaxshi savdolarni boshlamoqchi bo'lsangiz, albatta video ostida havola qoldirganmiz. O'sha havola orqali batafsil ma'lumot olishingiz mumkin.